Uyga olib ketolmaydi, chiqarish bo'lyapti. Qo'ldan chiqib ketib qolyapti. Uydan olib ketolmayapti. Yo'q, bu 6 kilo. Eplasholmayapti. Eplashlar eplolmayapti. 6 kilo 6 2 kilo ekan. 2 ekan. Dumi qirqilgan metga qo'ygan baliq ekan. Og'ziga o'lamiz, Свежий aka. baliq. Dubidan taylan sho'rsangiz. O'lib bo'lmasin deyapman-da. Ay canım mana. 4 oylik bolaga o'xshaydi-yu bu. 6 kilolik. Usha, usha. Yoni qirqilgan ha. Mana dumi ham qilgan ishda mana. Aka, uni qarang. Oldingizmi, aka? Video yoqib ko'ring. Ha. Keyin tashlanganlar ko'rgan. Yo'q hali. Men tashladim. Lekin men qo'lim bilan qo'ydim. Молодец. Nasib qiling, a. Yashan aka. Ha, shirinchi. Корейский bari yorib chiqsa, корейский. O'chirib chiqib ko'ring, chaqaga.